Assalomu alaykum, hurmatli narpayitlar, brifing ishtirokchilari va hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugungi kunda davlat tashkilotlari va idoralariga kadrlarni saralash, tanlab olish, kadrlar zaxirasini shakllantirish, ularni joy-joyiga qo'yish dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Shu sababli davlat idoralariga yuqori bilim, yuksak salohiyatga ega, mas'uliyat va javobgarlikni his qila oladigan, muhim qarorlarni qabul qiladigan fidoyi va halol kadrlarni tayyorlash borasida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Hozirda Narpay tuman hokimligi boshqaruv apparatida 30 shtat birligi mavjud bo'lib, hokim, 6 o'rinbosar, 1 hokim yordamchisi, 1 maslahatchi, 3 guruh rahbari va bo'lim boshliqlari, 1 axborot xizmati, 8 bosh mutaxassis, 1 yurisconsult, 1 bosh hisobchi, 1 yordamchi hisobchi, 4 yetakchi mutaxassis, 2 birinchi toifali mutaxassislar faoliyat olib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 3-oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasida kadrlar siyosati va davlat fuqarolik xizmatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PF 5843-sonli farmoni hamda shu sanadagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 4472-sonli qarorlariga asosan Narpay tuman hokimligining 2021-yil 19-maydagi tuman hokimligining boshqaruv apparatiga kadrlarni ochiq mustaqil tanlovlar asosida qabul qilish tizimi joriy qilish to'g'risidagi chora-tadbirlar to'g'risidagi 866-qisonli qarori qabul qilingan. Mazkur qarorga asosan tuman hokimligi boshqaruv apparatining vakant lavozimlariga ochiq tanlov o'tkazish tartibi belgilab berilgan. Qarorga ko'ra tanlov komissiyasi tuzilgan bo'lib, birinchi bosqichda nomzodlarning malaka talablari o'rganiladi. Ikkinchi bosqichda test argus.uz sayti orqali bo'lib o'tgan test sinovlarida ishtirok etadi. Uchinchi bosqich esa nomzodlar bilan tanlov komissiyasining suhbat jarayoni bo'lib o'tadi. Tuman hokimligi boshqaruv apparatiga tuman hokimi, hokim o'rinbosarlari, hokim yordamchisi, tashkiliy kadrlar guruh rahbari, bosh yurisconsult lavozimlardan tashqari qolgan barcha lavozimlarga ishga qabul qilish faqat ochiq mustaqil tanlov asosida vakansiya.argus.uz sayti orqali amalga oshiriladi. Tuman hokimligi boshqaruv apparatining vakant lavozimlarini qisqa muddatlarda to'ldirish uchun vakansiya.argus.uz sayti orqali e'lonlar berib borish tizimi yo'lga qo'yilgan. Tanlov komissiyasining suhbat bosqichlaridan tashkil etish murakkab jarayon hisoblanadi. Ochiq tanlovlarni sifatli va qonuniy o'tkazish ko'proq kadrlar xizmati rahbarlarining bilim va amaliy ko'nikmalariga bog'liqdir. Shu sababli tanlov komissiyasining ishini muvofiqlashtirish maqsadida har oyda 2 seminar mashg'ulotlari tashkil etib kelinmoqda. Ochiq tanlovlarni o'tkazish jarayonlarida ayrim muammolar yuzaga kelganiga qaramasdan, tizim doimiy ravishda takomillashtirilib kelinmoqda. Jumladan, davlat fuqarolik xizmatchilari vakant lavozimni ochiq e'lon berib borish uchun rasmiy kanal o'tkazilayotgan ochiq tanlovlarni onlayn kuzatib borish kanali, tanlovlar g'oliblari bilan muntazam tanishib borish kanali, ochiq tanlovlar yuzasidan o'z taklif va muammolarini bildirish hamda ariza, taklif, shikoyatlarni yuborish imkoniyatlariga ega bo'lmoqda. Bundan tashqari, ochiq mustaqil tanlovlarda g'olib bo'lib, tegishli tuman hokimligining tegishli vazifasiga tayinlangan kadrlar respublika kanallarida va tuman hokimligining Narpay.uz rasmiy kanalida yoritib kelinmoqda. Joriy yilda tuman hokimligining 6 vakant lavozimi vakansiya.argus.uz sayti orqali e'lon qilingan bo'lib, ushbu lavozimlarga jami 89 nomzodlar hujjat topshirishgan va ular orasida munosiblar tanlab olingan. Narpay tumanidan 2020-2021 yillarda oliy ta'lim muassasalarini bitirgan 36 iqtidorli bitiruvchilar viloyat hokimligining istiqbolli kadrlar zaxirasiga olingan bo'lib, ular bilan doimiy aloqa o'rnatilgan. Ular hozirgi kunda kelajak liderlari va kelajak javohirlari klublari a'zosi hisoblanadi. Ushbu 36 iqtidorli yoshlarning
hozirda 3 nafari ta'limning magistratura yo'nalishida, 11 nafari xususiy sektorlarda, qolgan 22 nafari davlat tashkilotlari idoralarida faoliyat yuritib kelmoqda. Viloyat hokimligining istiqbolli kadrlar zaxirasiga olingan yoshlar teran fikrlaydigan, faol fuqarolik pozitsiyasiga ega, intellektual salohiyatli yoshlar hisoblanadi. Shu sababli ularni davlat xizmatchisi faoliyatiga jalb qilish borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 3 dekabrdagi PQ 31 sonli mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatini tashkil etish chora-tadbiri to'g'risidagi 2022 yil 19 yanvardagi PQ 92 sonli mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatini tashkil etish chora-tadbiri to'g'risidagi 2022 yil 1 martdagi PQ 146 sonli oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarorlarga asosan tumandagi mavjud 57 ta mahallalarga ochiq va mustaqil tanlovlar asosida munosib ravishda hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari va xotin-qizlar faollari saralab olindi. So'zimning so'ngida shuni alohida ta'kidlashim joizki, kadrlar bilan ishlash, ularni zaxiraga olish va bosqichma-bosqich tegishli lavozimlarga joylashtirish masalasi yangicha yondashuvlar asosida tashkil etib borilmoqda. O'ylaymanki, amalga oshirilayotgan ishlar, sa'y harakatlarimiz davlat xizmatidagi kadrlarni tom ma'noda yetuk saviyali va fidoyi xodimlar bilan boyitib borishga xizmat qiladi va yaqin kelajakda bu o'z samarasini bera boshlaydi. Rivojlanib kelayotgan kadrlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni rag'batlantirish borasida tumanimiz yetarlicha tajribaga egadir. Respublika va viloyat darajasidagi idoralarga ham kadrlar tavsiyasini berish borasida Narpay tumanida yaxshi ko'rsatishga egadir. Bizning oldimizga qo'yilgan maqsadimiz ishlarni jadallashtirish orqali davlat xizmatini munosib kadrlar bilan to'ldirish va yosh kadrlar salohiyatini rivojlantirishga qaratilgandir. Bu borada kelgusida ham qilinadigan va qilinishi rejalashgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar berib boramiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'lingizlar.